Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun Nexia'miz keldi. Mana bir sharovoy ketgan, mana ikkita mushtum, ya'ni tosh oqqasi ketgan mushtumning rezinkasi. Buni almashtirib berdik. Keyin ikkita pachipnik. Mana pachipnik ham ketgan, o'g'irlab yotgan ekan. Pachipnikni ham yangidan qo'yib, mana tegib turgan joyini ham ochib berdik. Chunki aylanib yurgandan keyin temirni sasi deb chiqadi. Keyin eng asosiy joyi mana ko'ryapsizlar. Tormoz shlangi yorilib ketgan. Uni yangidan qo'yamiz. Endi bu tarafi ham bu ham уже tayyor. Yaqinda u ham ketib qoladi. Shuning uchun ikkita tormoz shlangini ham yangidan almashtirib beramiz. Mana ko'ryapsizlar, yangidan qo'yib boramiz. Buni 10 yil, 15 yil o'tgan mashinalarga qo'ygan juda ham ma'qul, chunki bu oddiy shlankada turadi. Mana yangisini qo'ydik. Bu eskisi. Eskisini ko'ryapsiz, mana shlanka bo'ladi, oddiy shlanka. Ichi lekin noxli bo'ladi. Lekin bunga ishonch yo'q. Shuning uchun buni ozgina chitirab yoki yorilib ketganda rezinkalari buni sirazi almashtirgan ma'qul. Bo'lmasa bu yerda katta davrina bo'ladi. Katta davrinada bosim buni chidamin. O'sha bosim keyin bu yerdan chiqib ketadi. Mashina tormoz bosgani foydasi yo'q. Mana shu yerda sapadi. Bu yerga kirgan bosimini o'rtadan chiqib sapib chiqib ketadi. Tormoz ishlamay qoladi. Va bunday ko'rsatsa mana zo'rdan turibdi, уже tayyor. Shuning uchun buni ozgina chitragandan nima qilgandan sirazi almashtirgan ma'qul. Shunda bexavotir yuristlar, mana ko'ryapsiz, noqlari tayyor уже bu. Bu yaqinda bu ham yirtilib ketadi. Shuning uchun sirazi ikkitasini almashtirib cho'tkatib, xudo xolasa endi orqadan qo'rqmay desa bo'ladi, chunki oson emas mashina haydash. Bitta mashina orqasidan olib borib urish xavfi bor. Shuning uchun sirazi ikkitasi almashtirgan ma'qul, bo'lmasa mana shunaqa yorilib ketadi. Adresni ko'rsatib o'tamiz. Mana Xadoya Marzata, mana telefon nomer 511 0171 97lik. Keyin sizlar adresni to'liqroq tushuntirsak, bu tarafdan kelganimizda Daritalda o'tgandan keyin Urdu, Yoshlar o'rgat instituti, uni o'tgandan keyin peshixod svetofor, peshixod svetofordan keyin 300 metrda yana 10 qo'ldamiz bizning ishimiz. Yana bu tarafda Barner, Akvadan keyin bizniki. Bu tarafdan kelganingizda mana Indaba choyxona, Ko'na Qamish, shundan yurib svetoforga kelib, svetofordan chap aylanasizlar. 500 metrdan keyin Akva dillerning yo'lini bu tarafında. Keyin aran tarafdan Dehqon bozor tarafdan kelsangizlar, Dehqon bozordan svetofordan to'g'riga o'tib Yoshlar ko'lidan keyin Yoshlar ko'lidan keyin o'tib svetofor keladi. Do'ppa to'g'ri kelsa Yoshlar ko'lidan keyin ulug' katta svetofordan 10 qo'l aylanasizlar. 500 metrdan keyin yurib, yechil aylanmay mana Akva dillerning bu yo'lni bu tarafida. Mana yurib kelaverasizlar. Mana Xadoy Amarzata. Telefon nomerlarimiz ham bor.